Samarqand Davlat Universiteti Geografiya Ekologiya Fakulteti Ekologiya va hayot faoliyati xavfsizligi kafedrasi dotsenti Leyla Bilyalova mashaqqatli ilm yo'lini tanlab adashmadi. Bolaligida shifokor bo'lishni orzu qilgan qahramonimiz keyinchalik biologiya sohasiga qiziqishi ortadi va biologiya fakultetiga o'qishga kiradi. Asosiy ilmiy faoliyati ornitologiya, ya'ni qushlarni o'rganish bo'lgan Leyla Bilyalova dunyoning ko'plab mamlakatlarida qushlar hayoti va ekologiyasini o'rganish uchun ornitologik hududlar tashkil qilinganligi, ularda qushlar hayotini ilmiy tadqiq qilish ishlari amalga oshirilayotganligi va yurtimizda ham ana shunday hududlar barpo etishga ehtiyoj borligi, O'zbekistonda ornitologik hududlar barpo etish bo'yicha xalqaro tabiatni muhofaza qilish ittifoqiga tashabbus bilan chiqadi. Bu tashabbus doirasida O'zbekistonning eng muhim ornitologik hududlari xalqaro loyihasi tashkil etildi va olima O'zbekistondagi ekologik dasturlar koordinatori etib tayinlandi. Много лет уже работаю в области Ko'p yillardan buyon atrof muhit va tabiatni muhofaza qilish yo'nalishida ishlab kelyapman. Men qushlarni o'rganish bilan shug'ullanganman. Bugungi kunda ham mana shu yo'nalishda ilmiy ishimni davom ettiryapman. Men O'zbekiston atrof muhitni himoya qilish jamiyati a'zosiman. Bizning jamiyatimizning asosiy loyihalaridan biri O'zbekistondagi noyob qushlarni asrab qolishga qaratilgan. Hozirgi kunda men Flamengo talabalar ornitologiya klubini boshqaryapman. Leyla Bilyalova bir nechta xalqaro va mahalliy ekologik tashkilotlarda faoliyat olib bordi. Faoliyati davomida bir qancha ilmiy, ta'limiy ekologik dasturlar ishlab chiqdi. Xususan, O'zbekiston asosiy ekotizimlarining bioxilma-xilligini saqlash va barqaror foydalanish mexanizmlarini ishlab chiqish, nogironligi bo'lgan bolalarni ekologik madaniy tadbirlar orqali jamiyat bilan integratsiyalash, zamonaviy shaharda qattiq maishiy chiqindilar muammolari va ularni hal etish yo'llari. O'zbekistonda jamoatchilik ekologik nazorati sohasida ekologik nodavlat notijorat tashkilotlarining kasbiy darajasini oshirish, qishloq aholisi salomatligi uchun zarur dorivor o'simliklar kabi loyihalar shular jumlasidandir. 2018-yilda yil ayoli respublika tanlovida 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. Albatta, ko'rsatuvimiz qahramoni bugun erishilayotgan natijalari davlatimiz rahbarining xotin-qizlar olima ayollarga ta'lim tizimiga qaratayotgan e'tibori samarasi deb biladi. Men o'z ishimdan zavq olaman. Chunki sen o'zing sevgan ish bilan shug'ullansang, bu mehnat emas, xordiq bo'ladi. Qandaydir kitob yoki film sizga yoqsa, siz uni o'qishga yoki ko'rishga vaqt topasiz-ku. Ilm ham xuddi shunday, albatta. Yoqtirgan narsangiz uchun vaqt topiladi. Bundan tashqari, bu yo'lda yaqinlaringiz ham sizni munosib qo'llab-quvvatlashlari juda muhim. Hozirgi kunda ayollar oila, ro'zg'or, farzand tarbiyasidan ortib, vaqt topib, jamiyat rivojida o'zini hissasini qo'shishmoqda. Talaba qizlarimizdan quyoz. Ular hozir juda tirishqoq, tillar o'rganishyapti, kompyuter saboqlarini olishyapti. Qarang, hozir universitetlarimiz qanday jihozlar bilan ta'minlanyapti. Yangi laboratoriyalar, mikroskoplar, ulardan foydalanishni bilish shart. To'g'risini aytsam, men 42 yillik faoliyatim misolida aytaman. Bugun ham o'qituvchi ham talabaga e'tibor boshqacha. Davlatimiz rahbari shuncha sharoit, imkoniyat qilib berib turibdi. Bu o'zgarishlarning hammasida prezidentimiz bosh qosh. Mana shunaqa sharoitlarda ishlashni orzu qilardik bir vaqtlar. Bugun bu orzular ro'yobga chiqdi. Men shunday diyorda o'zim sevgan kasbimda bor mehrimni berib faoliyat olib borayotganimdan xursandman. Men baxtliman deya ayta olaman. Har bir inson ezgu amallariga qarab qadrlanadi, kasbidan e'zoz topadi. Atrofdagilarning hurmatiga sazovor bo'lish uchun kamtar samimiy bo'lish va hamisha yaxshilik qilishdan to'xtamaslik lozim degan shiorga amal qilib yashayotgan olima ayollarimiz jamiyatda o'z o'rni, jamoada munosib mavqeiga ega bo'la oldi. Bu o'z-o'zidan bo'lmaydi. Muvaffaqiyatlarni zamirida mehnat, mashaqqat, zahmat, izlanish va tinimsiz harakat mujassamligini ular bot-bot ta'kidlaydi. Ha, ayol mutabar zot. Ular borki olam munavvar. Bugun o'zining bilimi, tajribasi, mehru muhabbati ila umrini xalq manfaatlari yo'liga bag'ishlayotgan ayollarimizning fidokorona mehnati, shijoati biz uchun to'g'ri ma'noda ibrat bo'lmoq zarur.